Yangi O'zbekistonning konstitutsiyasiga yangi o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi umumxalq muhokamasi juda ham o'z o'rnida bugungi kunda ko'rilgan ayni haqiqiy hayotiy misol deb o'ylayman. Chunki konstitutsiya bu qomusimiz, baxtimizni ta'minlovchi farovon hayotimiz uchun kafolat bo'lgan qomusdir. Muhtaram prezidentimizning Konstitutsiya komissiyasi a'zolari bilan o'tkazgan uchrashuvda konstitutsiyaga kiritilgan barcha ta'riflar inson qadri uchun ekanligini, yangi O'zbekistonning qurayotgan yoshlar kelajagimizni poydevorini yaratuvchilar ekanligini, 3-chi renessansni qurish uchun bu albatta yangi konstitutsiyamiz haqiqiy xizmat qilish kafolatlanganligini aytib o'tdilar. Ana shunday ekan, men barcha bildirilgan yangi konstitutsiyaga takliflarni to'liq quvvatlayman. Chunki inson huquqlarini himoyalash, xuddi shunday yoshlarni o'qish uchun kelajakda yaratilayotgan sharoitlar, xuddi bu yilgi yilimizni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilinganining zamirida barcha yaxshi takliflar berilganligi bugungi konstitutsiyamizga kiritilayotgan hamma xalqimiz tomonidan bildirilgan qo'llab-quvvatlangan takliflar deb hisoblayman. Biz albatta bu yangi konstitutsiyamiz kelajakda yangi O'zbekistonimizni barpo bo'lishida xizmat qiladi deb ishonamiz va to'liq qo'llab-quvvatlaymiz.